Jamoatchilik faollari va ommaviy axborot vositalari vakillari diqqatiga. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati yo'llarda turli ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish, ayniqsa piyodalar va bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalariga chek qo'yish maqsadida xavfsiz harakatlanishni targ'ib etuvchi qoidalarga rioya qiling hashtagi bilan umummilliy challenge tanlovini e'lon qiladi. Umummilliy challenge'da barcha ko'ngillilar bilan bir qatorda ommaviy axborot vositalari hamda vazirliklar va idoralarning axborot xizmat xodimlari ham ishtirok etishlari mumkin. O'z g'oyangiz asosida davomiyligi 30 soniyadan oshmagan, maqsadi yo'llarda xavfsiz harakatlanishni targ'ib etishga bag'ishlab tayyorlangan ta'sirchan videorolikni hamda ism-sharifingiz va telefon raqamingiz haqidagi ma'lumotlarni YHXX tanlov bot manziliga yuboring. Yuqoridagi shartlarga mos videorolik yo'l harakati xavfsizligi xizmatining Telegram kanalida joylashtiriladi va eng ko'p like to'plagan videorolik egasi qimmatbaho sovg'a bilan taqdirlanadi. Tanlov uchun videoroliklar 2022 yil 25 dekabr kuniga qadar qabul qilinadi. G'oliblar 2022 yil 30 dekabr kuni Telegram kanali orqali e'lon qilinadi. Barcha jamoatchilik faollari va ommaviy axborot vositalari vakillarini umummilliy challenge'da faol ishtirok etishga chorlab qolamiz.